Biz harakatlanadigan joy shu yerda, o'ng tomon bo'sh bo'lmagan kataklar. Mana shu yerdan harakatlanamiz, mana bu yerdan, mana shu yerdan harakatlanamiz. Harakatlanadigan joyimiz bu. Bu yerdan harakatlanamiz, qaytib kelganimizda shu devorga urilib to'xtashimiz uchun mana shu yerdan harakatlanamiz. Past tomon bo'sh bo'lsa deyapti, demak pastga harakatlanamiz. Past tomon bo'shmi? Yo'q, past tomon bo'sh emas. Keyingi ikkinchi buyruqqa o'tadi. Ikkinchi buyrug'imiz. Chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'sh bo'lsa qayerga harakatlansin? Chap tomon bo'sh. Yana nima, qayerga? Chapga harakatlansin. Ha, harakatlandi. Yana bitta katak ko'chdi. Yuqori tomon bo'sh. Shart bajarilsa, demak keyin harakatlansin. Yana yuqori tomon bo'shmi? Yo'q. Yana devorga kelib urildik mana. Keyingi to'rtinchi buyrug'imizga tushadi. O'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh, bitta harakatlan. Yana o'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh, harakatlan. O'ng tomon bo'shmi? Ha. O'ng tomon bo'shmi? Ha. O'ng tomon bo'shmi? Yo'q. O'ng tomon bo'sh emas, endi robotimiz kelib to'xtaydi. Bu to'xtadi. Bizni shart bajarilmadi. Shartda aytilganki, mana robot deyapti. Demak, bajarilgandan so'ng robot o'zi harakat, mana qarang, o'zi harakatni boshlagan katakchaga qaytib kelish shartni bajaradi degan. Yo'q. Bu demak o'zi boshlagan katakka qaytib kelish shartini nima qilmadi? Bajara olmadi. Demak, bu bajara olmagani uchun birinchi harakatlangan joyimizni biz 0. Yani birinchi buyruqdan boshlaymiz. Past tomon bo'shmi? Yo'q, past tomon bo'sh emas, ikkinchiga tushadi. Qarang, past tomon bo'sh emasmi? Demak, ikkinchi buyruqqa o'tadi. Avtomatik ravishda ikkinchi buyruqqa o'tadi. Chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'sh. Bir qadam yursin. Chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'sh. Chap tomon bo'shmi? Ha, bo'sh. Endi chap tomon bo'shmi? Yo'q, chap tomon bo'sh emas. Endi qayerga? Keyingisiga tushadi. Uchinchi buyruqqa tushadi. Yuqori tomon bo'shmi? Yo'q, yuqori bo'sh emas. Keyingi to'rtinchi buyruqqa tushadi. O'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh. Bitta yuriydi. O'ng tomon bo'shmi? Ha, bo'sh. Yana bitta yuriydi. O'ng tomon bo'shmi? Ha, belgilab olamiz. Demak, bitta holatda bo'ldi. Bor shunaqa holat. Mana bir mana. Ham boshlagan katakchasiga qaytib kelmadi. O'shaning uchun buni ham demak javob sifatida qabul qila olmaymiz. Tomon bo'sh. Endi yuqoriga harakatlanadi. Yuqori tomon bo'shmi? Ha, yuqori tomon bo'sh. Yuqori tomon bo'shmi? Ha, yuqori tomon bo'sh. Yuqori tomon bo'shmi? Yo'q, yuqori tomon bo'sh emas. O'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh. O'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh. O'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh. Bu ham demak boshlagan joyiga qaytib kelmadi. Past tomon bo'shmi? Ha, past tomon bo'sh. Pastga harakatlansin. Past tomon bo'shmi? Ha. Past tomon bo'shmi? Ha. Past tomon bo'shmi? Ha. Past tomon bo'shmi? Yo'q. Demak, keyingisiga o'tadi. Chap tomon bo'shmi? Ha. Chap tomon bo'sh. Chap tomon bo'shmi? Ha. Chap tomon bo'sh. Chap tomon bo'shmi? Ha. Chap tomon bo'sh. Chap tomon bo'shmi? Yo'q. Chap tomon bo'sh emas. Endi keyingi uchinchi buyruqqa o'tadi. Uchinchi buyruqda yuqori tomon bo'shmi? Ha. Yuqori tomon bo'sh. Yuqori tomon bo'shmi? Ha. Yuqori tomon bo'sh. Yuqori tomon bo'shmi? Ha. Yuqori tomon bo'shmi? Ha. Yuqori tomon bo'shmi? Yo'q. Demak, to'rtinchi buyruqqa o'tadi. O'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh. O'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh. O'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh. O'ng tomon bo'shmi? Yo'q. Mana shu yerda tugatadi, tamomlaydi. Robotimiz yana o'zini boshlagan katakasiga qaytib keldi. Past tomon bo'shmi? Ha, pastga harakatlansin. Past tomon bo'shmi? Ha, pastga harakatlansin. Past tomon bo'shmi? Ha, past tomon bo'shmi? Yo'q, past tomon bo'sh emas. Demak, nima qilsin? Keyingisiga tushsin. Chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'sh. Chapga harakatlansin. Chap tomon bo'shmi? Chapga harakatlansin. Chap tomon bo'shmi? Chapga harakatlansin. Chap tomon bo'shmi? Yo'q. Chap tomon bo'sh emas. Pastga tushadi. Yuqori tomon bo'shmi? Ha, yuqori tomon bo'sh. Yuqoriga harakatlan. Yuqori tomon bo'shmi? Yo'q. Yuqori tomon, o'ng tomon bo'shmi? Ha, o'ng tomon bo'sh. O'ng tomon bo'shmi? Yo'q, o'ng tomon bo'sh emas. Demak, bu shart qanoatlantirmas ekan. Boshlagan nuqtasiga qaytib nima qildi? Bora olmadi. Past tomon bo'shmi? Ha, past tomon bo'sh. Pastga harakatlan. Past tomon bo'shmi? Yo'q. Keyingisiga o'tadi. Chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'sh. Chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'shmi? Ha, chap tomon bo'shmi? Yo'q. Tomon bo'sh emas. Keyingi uchinchiga o'tadi. Yuqori tomon bo'shmi? Ha. Yuqori tomon bo'shmi? Ha. Yuqori tomon bo'shmi? Ha. Yuqori tomon bo'shmi? Yo'q. Endi o'ng pastgisiga o'tadi. O'ng tomon bo'shmi? Ha. O'ng tomon bo'sh. O'ng tomon bo'shmi? Ha. O'ng tomon bo'shmi? Ha. O'ng tomon bo'shmi? Yo'q. Mana shu yerda, demak, bu algoritmimiz ham, robotimiz ham shu yerga kelib to'xtaydi. Ya'ni boshlagan joyiga qaytib bora olmaydi. Biz javob sifatida qabul qila olmaymiz. Bunisini ham javob sifatida qabul qila olmaymiz. Javob ikkita.